Assalomu alaykum, Umid House obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Layklarni bosib turamiz. Sizlar uchun zo'r-zo'r yangiliklarimizni aytib turibmiz. Hamma rangli bir чехол bo'lib yotgan vaqtida yashil, qizil, sari bilasizlar, bizada серьезный брат lar uchun shunday необычный чехол larni ham aytchak qo'yganmiz. Shunday bet dizayn, o'zgacha dizayn, boshqa do'konlardan javob beraman, topolmaysizlar. Eng zo'r dizaynlarni aytchak qo'yganmiz, saylab-saylab серьезный брат lar uchun. Kia Sonet, Tracker 2, Haval, Jetour, shunga o'xshagan mashinalar uchun birebir o'lib ketadi. Keyin endi qishki чехол larimiz ham keldi, do'stlar. Qishki bilasizlar. Yine qaranglar, issiqqinada lazzat yeb o'tirasizlar yine. Ko'rdiysam, заказной, именной klientlarimiz uchun, klientlarimizni o'ylagan holda kelganmiz. Zo'rlaridan yine har xil dizaynlari bor. Kelsanglar qo'ndirib beramiz, lazzatib o'tirasizlar. Oilangiz ham lazzatib o'tiradi, o'zlaringiz ham issiqqinada. Именной, заказной ham bo'ladi, do'stlar. Vit House'dan topasizlar. Xo'p, keyin bizlara 325 smartfonimiz узкий морда Damas брат lar ko'p qo'yadi buni. Original narsa bu, do'stlar. Boshqa vazlar bilan solishtirib bo'lmaydi. Keyin 725 buni ham bular, короче, профессиональный apparatura terish uchun buni tushunadigan брат lar bo'lsa, birdan like bosib qo'yinglar. Buni funksiyasini az 4 yilda hamma ustalarni yig'lasak ham hamma funksiyasini ishlatib bilmaydi. Nima desa, buni haqiqatdan akustikaga bor burduni hayotini tikib qo'ygan ustalar tushunadi. Shu daraja funksiyasi ko'p bularni. Mumkin emas darajada. Bizada ishlatib bilsa 30-40 foizini ishlatadilar, 60-70 foizi ishlamay qoladi. Xo'p, 917 mijigallarimiz dominant originali keldi, do'stlar. O'zini bahosida sotamiz, kelsanglar. O'zini bahosida beramiz подписчик larimiz uchun. 909larimiz ham kelgan. 909 desanglar 909 beramiz, 917, 908 hammasidan beramiz, do'stlar. 100% original javob beramiz. Bular полный o'zini bahosida sotamiz. Olgan bahamizda nima desa bizlara aksiyalarini o'zi yetadi. Aksiyasi bor. Shuning uchun ko'p-ko'p oldirib tez-tez sotishga harakat etamiz. Xo'p, xullas do'stlar, Vit House'dan uzoqlashimiz, yangiliklarimiz ko'p. Xudo xolasa hozir bir bugungi kun, bugun tushirib turibman. Oyda 30 kun bo'ladigan bo'lsa, 25 kun tovar kelish ehtimoli bor Vit House'da. Hozir yana ham keladi, yangiliklar bilan sizlarni tanishtirib boraman. Bo'lgan sizlardan like, do'stlar.